Navbatdagi reportajimizning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni ham sodir etgan qilmishidan qanchalik pushaymon bo'lmasin, endi qonun oldida javob berishi lozim. Gap qo'shnisining qotiliga aylangan kimsa haqida ketmoqda. Voqea Samarqand viloyatida ro'y bergan. Kattaqo'rg'on tumanida keksa yoshli fuqaro qo'shni yigitni bolta bilan urib o'ldirgan. Ijodiy jamoamiz holat yuzasidan o'tkazilgan sud majlisida ishtirok etdi va tafsilotlarni o'rgandi. Jinoyat ishlari bo'yicha Kattaqo'rg'on tuman sudi qo'shni yigitni o'ldirgan otaxonni sud qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 92-moddasining 2-qismi va bandlari bilan tumandagi qishloqlarning birida yashovchi bobo sudda qo'shnisini o'ldirganini tan olgan. Aytayapsizki, o'sha turganidan kelishmovchiligimiz bor edi. Men uni o'ldiraman deb yurdim, qasd olish niyatim bor edi. Qotillikda ayblangan qaynota kelini va marhumni yaqin munosabatda aybladi. Uning suddagi ko'rsatmasiga ko'ra jinoyat sodir etilishidan biroz avval marhum tunda kelini bor uyga kelgan. Qaynota esa uning bu xatti-harakatlari yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limiga murojaat qilgandan keyin unga 12 sutka ma'muriy jazo berilgan. 7 yildan buyon umuman bir kun tunda ber. Bolamni bolam menga ham bir uyimdagi qari mo'minlarim ham tun berdi. Qarasini ko'rsa sud deydi. Qarasini ko'rsa sud deydi. Fojia qo'shnilar o'rtasidagi ancha oldin boshlangan kelishmovchilik tufayli yuz bergan. Sudlanuvchi o'g'li va kelinning oilasi buzilib ketishiga sababchi marhum yigit deb bilgan. Odam DNKsi bo'yicha sudga oid biologik ekspertiza tayinlangan. Ya'ni sizdagi o'sha jinoyat quroli bo'lgan boltadan qon dog'lari topilgan uchun. U bilan qanday aloqadagi kelishmovchiligingiz bo'lgan? Bo'lgan. Nima sabab bo'yin kelishmovchilik? Avro, men aytganman, hozir faqat bizga aloqa bor. Kelinimga kelibdi, buna 2 yil oldin. Shu bilan katta munosabatimiz yomonroq bo'lib qoldi. Buni hali ayasi ham biladi, kelinim ham biladi, mani o'g'lim ham biladi. Ota o'sha tunda yana bir o'g'lining uyidagi ziyofatda spirtli ichimlik ichib kelgan. Yarim tunda kelini va qo'shni yigit bilan bog'liq voqealar yodiga tushib, uzumzorda uxlayotgan yigitning qotiliga aylangan. Tungi soat 1:30larda yashash uyida bo'lgan bolta bilan qurollanib borib, sim karavot ustida uni yolg'iz uxlab yotganligiga amin bo'lib, u jismoniy jihatdan o'zini himoya qilishga va faol qarshilik ko'rsatishga qodir emasligidan foydalanib, uning peshona sohasiga qo'lda bo'lgan bolta bilan 4 marotaba zarbalar berish natijasida og'riqdan azoblanib yon tomonga o'girilganligini ko'rib, boshining insa sohasiga o'ta shafqatsizlik bilan yana bir marotaba zarba berib, uni qasddan o'ldirgan. Sudlanuvchi eng jinoyat qilmishi, jabrlanuvchi va guvohlarning ko'rsatuvlari, ko'rsatuvlarni voqea joyida tekshirish tergov harakatlari davomida tuzilgan bayonnoma, sud tibbiy ekspertiza xulosasi, sudga oid biologik ekspertizalar va sudga oid kriminalistika ekspertiza xulosalari bilan to'liq o'z tasdig'ini topgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Kattaqo'rg'on tuman sudi qo'shni yigitning o'limiga sababchi bo'lgan erkakni ozodlikdan mahrum qilish to'g'risida hukm chiqardi. Hukm O'zbekiston Respublikasi nomidan sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi VJ bandlarida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Sudlanuvchi Eshmamatov Shermamatga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi VJ bandlari bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab 13 yil 2 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Eshmamatov Shermamatga jazoni umumiy tartibdagi koloniyalarda o'tash tayinlansin. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.